Avvalo bir savoldan boshlaymiz. Bugungi nonushtangizni kim tanladi? Qaysi paypoqni kiyishingiz, ishga qanday borishingiz va soyabani olmasligingizni-chi? Yo'lda qanday musiqa tinglashingiz, ijtimoiy tarmoqlarda qanday yangiliklar ko'rishingiz va kechqurun qaysi serialni tomosha qilishingizni kim hal qiladi? Yana bir narsa, bugun hojatxonada aniq mo'ljallay olishingizni kim belgilaydi? Yoki odatdagidek ozgina xato qilasizmi? Bu faqat o'zingizga bog'liq deb o'ylaysizmi? Eng qizig'i shundaki, sizning onlayn xatti-harakatlaringizni boshqarish uchun inson kerak emas. Onlaynda hamma narsani algoritmlar boshqaradi. Eng mashhur algoritmlardan biri tavsiya beruvchi algoritmdir. Algoritmlar bu xatti-harakatingizga moslashadigan shaxsiy yordamchingizdir. Ular siz uchun mahsulotlar va ma'lumotlarni saralaydi. Sizdan faqat oxirgi OK talab qilinadi xolos. Fikringiz ahamiyatsiz emasligini his qilishingiz uchun biz bunday voqelikka ko'nikamiz albatta, lekin algoritmlar hammaga sizni tavsiya qilishiga qanday ko'nikish mumkin? Tavsiya algoritmlari jamiyat meni bilishi usulini o'zgartirdi. Bu voqeaning eng qiziq tomoni shundaki, odamlarni osongina papkalarga ajratish mumkin ekan. Birlari chapga, boshqalari o'ngga, konservatorlar, liberallar, Brexit tarafdorlari va unga qarshilar. Ilgari bir toifadagi odamlar boshqa toifadagi odamlarning fikrini bilib, o'z fikrlarini o'zgartira olgan bo'lsa, bugun yangiliklar lentasi faqat ularning qarashlariga mos keladigan narsalarni ko'rsatadi. Va buni faqat o'zlariga o'xshagan odamlar bilangina muhokama qilishlari mumkin. Buning sababi har birimizning atrofimizda o'ziga xos axborot pufagi shakllangan. Har kim o'zining qulay ammo alohida xonasida qolib ketgan. Haqiqat qayerda o'zi? U albatta yo'q. Joriy yilning aprel oyida botlar tarifiga birinchi marta internetdagi tirik odamlar tarifidan oshib ketdi. Sun'iy intellekt kontenti shunchalik ko'p yaratilmoqdaki, butun boshli o'lik internet nazariyasi paydo bo'ldi. Uning aytishicha, internetda tirik odamlar deyarli qolmagan. Barcha kontent botlar tomonidan yaratilgan, siz va men esa oxirgi tirik odamlarmiz. Tavsiya tizimlari hayotingiz ustidan nazoratni o'z qo'liga olmaydi. Ular faqat imkoniyatlar umonida yo'l topishga yordam beradi. Axir ular sizga nima yoqishni biladi. Lekin bu hali boshlanishi, xolos. Bunga multimodallikni qo'shing, ya'ni neyrotarmoqlar allaqachon turli manbalardan olingan ma'lumotlarni birlashtira oladi. Rasmlar, tovushlar, ovozingiz, qidiruv so'rovlari va boshqa ko'p narsalar. Mana 2030-yillarda hayot qanday bo'lishi mumkin? Tanishuv ilovasi bugungi uchrashuvingizni taqvimga o'zi kiritadi. Aqlli kolonka sizga uzuklar hukmdori, Garri Potter yoki yulduzlar urushi qahramonlari uslubida bolalikda qaysi biri ko'proq yoqqan bo'lsa, rag'batlantiruvchi nutqni o'qib beradi. Xaritalar sizga ham juftingizni ham ma'qul keladigan 10 ta restorandan iborat ro'yxatni taklif etadi. Ob-havo ilovasi soyabon olishni eslatadi, chunki bugun yomg'ir yog'adi. Shuningdek, muqobil variant sifatida uyingizda ikkalangiz biror narsa tomosha qilishni taklif qiladi. Bundan tashqari yuqorida aytganimizdek, sizga yoqadigan yakunga ega filmlar